Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O'rtoqlar, mana bo'lib to'lashga kreditga смешка chiqaryapmiz. Aka, siz familiyangizni aytavering. Bilmayman, kulma, bor o'sha yoqqa. Tilxatda bu akajon, endi nomimizga qoladi. Ana shu postga qarab, shu bachchadan qarzim bor edi. Aka, bo'lsa qayta qayta qo'yaveraman. Ism familiyangiz nima, akajon? Mirzabek. Mirzabek, ismingizni ayting. Mirzabek deb aka. Familiya. Muhammadiyev. Yilingizni ayting. 98. Отчество. Ulug'bek o'g'li. Qayerdansiz? Yakkabog'dan. Yakkabog'dan. Xudo xohlasa, nechi pul nomimizga ildirib qo'yay? Смычка da. Bilmasam. 10 minglik beraman, aka, 10 minglik смычка telefon ketdi, aka, bo'ladimi? Necha yilga pul ishlashgan? Akajon, 10 minglik смычка добавка добавка. Akajon, ana shu pulni bermagunizcha postga qo'yaveraman, aka, bo'ladimi? O'zimni Instagramga. 10 minglik beraman, ana ketdi buyog'i. Necha oyga bo'lib berish? Xayolga kelgan payt bersangiz bo'lib ko'rib qo'ygan payt. Mana, akajon. 10 minglik смычка yaxshi kunlar. Eshiga bilasizmi? Albatta. Ko'plar desam beraman. Yetti desangiz, yetti bersangiz ham bo'ladi. 2027 bersangiz ham farq yo'q. Postga o'chirib beraman bergan payt. Akajon, mana o'rtoqlar, реально hazil emas, biz beraveramiz ana shunday. Bizlar bemaqsad, farqi yo'q bizga. Ketgan ketgan. Aka, 5 minglik bering bo'lmasa. Nima bo'ladi sizga? Dilorobod Sizga tilxat olish kerak. 10 mingga ham berasizmi? Ha? 10 mingga ham. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana o'xshatim kamir Yo'q, chiroyli. buvajon, 10 mingga siz tayyor emassiz, buvajon. Yo'q. Hali chidayman. Ha, chidang. Buvajon. 10 mingga добавка si qo'shandasi to'yonasi, borisi, oshnog'ay, qarindosh urug' bojalar hamseraga. Bo'ldi.